Assalomu alaykum, uzr, ozroq kuttirib qo'ydim. Ha, yaxshi keldingizmi? Voy, man yigitlar bilan qo'l berib ko'rishmayman. Ha. Qancha kutishim kerak sizni? Bundan beri kutib turibman. Нормально ko'rishga. Qichuv. Voy, Ha? mushuk bor ekan, man qo'rqaman hayvonlardan. O'zingni bosgin. Boshqa. Ey. Ma. Shuni tushiravering. Hozir mana. Ha, shuni tushiravering. Aha. E, нормально to'g'ri. Ey! Nima qilish kerak? Tolmar aka. Ey! Gul kelgim kelyapti. E, boring, keldingizmi? E, tabiat qonuni. E, buni gapirmang. 2000 bering, 2000 kirib chiqay. Ertalabda bir 2000 dan 3 marta berdim, Shahlo. Ertalabdan beri ovqatlarni men faqat suv berganingizga shunday bo'ladi-da. Bering 2000, bering. E, ko'zingga qarab bir nima qilsam, bir tortasam. Bo'ldi, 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 urushmang, nima qilmanglar.